Ijtimoiy tarmoqlarda inson qadri hayvondan ham pastmi nomli videolar tarqala boshladi. Bunga sabab Surxondaryoda qizil kitobga kiritilgan sirtlon o'ldirilgani aniqlandi. Bir bosh noma'lum hayvonning suyaklari topilib, ular qaysi hayvonga tegishli ekanligi borasida ilmiy xulosa olish uchun tegishli tashkilotlarga jo'natilgan. Agar fuqaro sirtlonni o'ldirganligi to'liq isbotlansa, tabiatga yetkazilgan 1 milliard 60 ming so'm miqdordagi zararni to'lash kerak bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda sirtlon o'ldirilgani aks etgan suratlar tarqaldi. Holat yuzasidan Ekologiya vazirligi rasmiy munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, Holat Surxondaryo viloyati ekologiya boshqarmasi xodimlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan o'rganilgan. O'rganish jarayonida voqea 2023-yilning oktyabr oyi oxirlarida Sho'rchi tumanining Obodon mahallasi Takatosh massivida fuqaro XSH tomonidan sodir etilganligi aniqlangan. Holat oqibatida tabiatga 1 milliard 60 ming so'm miqdorda zarar yetkazilgan. O'rganish natijasida bir bosh noma'lum hayvonning suyaklari topilib, ular qaysi hayvon turiga tegishliligi borasida ilmiy xulosa olish uchun tegishli tashkilotlarga jo'natilgan. Qo'shimcha qilinishicha, xulosa olingach, hujjatlar chora ko'rish maqsadida prokuratura organlariga yuboriladi. Vazirlik hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish qat'iyan taqiqlanishi, bu qonunga ko'ra javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tgan. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan O'zbekiston qizil kitobga kiritilgan hayvonlarni yo'q qilganlik uchun undiriladigan jarimalar miqdori 10 baravarga oshirilganda. Ro'yxatga ko'ra, qoplon, targ'il, sirtlon, ilvers kabi hayvonlarni noqonuniy ovlagani uchun O'zbekiston fuqarolari 3 milliard 152 million so'm, chet el fuqarolari esa 400 ming AQSh dollar tabiatga yetkazilgan zararni to'lashiga to'g'ri keladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu xabardan keyin ko'plab izohlarda inson qadri hayvondan ham pastmi deya izohlar yozishmoqda va bundan tashqari agar bu yirtqich hayvonlar insonga yoki farzandlaringizga hujum qiladigan bo'lsa, ularni himoya qilmaslik ham kerakmi? Shu savolga javob bering deyishmoqda. Albatta, hayvonlarga qasddan ozor berish insoniyligimizga ham to'g'ri kelmaydi. Ammo yirtqich hayvonlar insonga hujum qilgandachi? Insonlar o'zini yoki farzandlarini bunda yirtqich hayvonlardan himoya qilish kerakmi yoki umuman himoya qilishi kerak emasmi? Agar himoya qilaman deb tasodifan o'ldirib qo'yadigan bo'lsa, bu holatda 3 milliard 150 ming so'm jarimani qanday to'laydi? Bunday tarqalgan savollarga albatta javob kutib qolamiz.